assalomu alaykum o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi va dunyo axborot agentligi hamkorlikda diplomatik Digest ko'rsatuvining navbatdagi sonini taqdim etadi dasturimiz orqali siz mamlakatimiz xalqaro hayotida bo'lib o'tgan eng muhim voqealar va kelgusi haftada kutilayotgan tadbirlar haqidagi ma'lumotlar bilan tanishib borasiz o'zbekiston tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi vladimir norov mamlakatimizga amaliy tashrif bilan kelgan turkiy davlatlar tashkiloti bosh kotibi bag'dad amriyev boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi uchrashuvda o'zbekiston va turkiy davlatlar tashkiloti o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikning bugungi holati va istiqbollari muhokama qilindi joriy yilda o'zbekistonda bo'lib o'tadigan turkiy davlatlar tashkilotining birinchi sammitiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq masalalarga alohida e'tibor qaratildi muloqotda mintaqaviy va xalqaro kun tartibining ayrim masalalari ham ko'rib chiqildi 31 may kuni vladimir norov qarorgohi moskva shahrida bo'lgan kanadaning mamlakatimizdagi elchisi Elisen Leclerc'ni qabul qildi kanada elchisi o'zbekistonda davlat va jamiyat hayotining turli sohalarida amalga oshirilayotgan ulkan o'zgarishlarni yuksak baholadi dunyodagi murakkab vaziyatga qaramay o'zbekiston islohotlar yo'lidan izchil is harakatlanishda davom etayotgani e'tirof etildi tomonlar hamkorlikning mavjud salohiyatidan yanada samarali foydalanish zarurligi bo'yicha kelishib oldi o'zaro hamkorlikni chuqurlashtirish maqsadida toshkent shahrida kanada viza markazini ochish masalasini o'rganishga kelishib olindi uchrashuvda shuningdek xalqaro va mintaqaviy siyosat masalalari yuzasidan ham fikr almashildi kanada tomoni afg'onistonga ko'rsatayotgan insonparvarlik yordami uchun o'zbekistonga minnatdorlik bildirib mazkur ko'mak mamlakatni ijtimoiy iqtisodiy tiklashda nihoyatda muhim ahamiyat kasb etishini e'tirof etdi 31 may kuni o'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari furqat siddiqov Oman elchisi ahmad al kasirini qabul qildi suhbat chog'ida siyosiy savdo iqtisodiy va madaniy gumanitar sohalardagi ikki tomonlama munosabatlarning bugungi holati va istiqbollari shuningdek birlashgan millatlar tashkiloti islom hamkorlik tashkiloti va boshqa xalqaro tuzilmalar doirasidagi o'zaro aloqalar muhokama qilindi muloqotda shuningdek tomonlarni qiziqtirgan boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi birinchi iyun kuni toshkent shahrida xalqaro anjuman o'tkazildi unda o'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari furqat siddiqov ishtirok etdi уважаемые гости markaziy osiyoning barqaror rivojlanishini ta'minlashda o'zbekiston va tojikiston o'rtasidagi strategik sheriklikning ahamiyati mavzusidagi xalqaro anjuman markaziy osiyo xalqaro instituti va tojikiston prezidenti huzuridagi strategik tadqiqotlar markazi bilan hamkorlikda tashkil etildi ushbu tadbirda o'zbekiston va tojikiston strategik sherikligini yanada mustahkamlash ikki davlatning siyosiy ijtimoiy iqtisodiy salohiyatini tatbiq etish ta'lim va sayyohlik almashinuvini faollashtirish bo'yicha amaliy takliflar muhokama qilindi 3 iyun kuni o'zbekiston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari furqat siddiqov mo'g'uliston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari basunbe bilan uchrashuv o'tkazdi unda ikki tomonlama aloqalarni rivojlantirishdan o'zaro manfaatdorlik ta'kidlandi shu bilan birga mo'g'uliston tomoni o'zbekiston fuqarolari uchun ushbu mamlakatga 30 kunlik muddatga vizasiz tartib joriy etilganini ma'lum qildi muzokaralar yakunida o'zbekiston va mo'g'iliston tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2022-2023 yillarda hamkorlik dasturi hamda o'zbekiston transport vazirligi va mo'g'iliston yo'llar va transportni rivojlantirish vazirligi o'rtasida o'zaro anglashuv to'g'risida protokol imzolandi shuningdek 2 iyun kuni savdo sanoat palatasida o'zbekiston mongoliya biznes forumi ham tashkil etildi unda ikki mamlakat o'rtasida tadbirkorlar uchun qo'shimcha imkoniyatlar yaratish borasidagi hamkorlikni mustahkamlashga e'tibor qaratildi dasturimizni xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga doir xabarlar bilan davom ettiramiz 28 may kuni bangkok shahrida Tayland sayyohlarni qo'llab quvvatlash jamg'armasi tomonidan tashkil etilgan 11 xalqaro taipagi moda haftaligi doirasidagi madaniy turizm ko'rgazmasida o'zbekiston bosh konsulxonasi vakillari milliy pak liboslarimizni namoyish qildi o'zbekiston vakillarining chiqishlari davomida mamlakatimizning sayyohlik salohiyati haqidagi videolavhalar ham ko'rsatildi islom hamkorlik tashkilotining inson huquqlari bo'yicha mustaqil doimiy komissiyasining 19 sessiyasi islom hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlarda inson huquqlarini himoya qilish va rag'batlantirishda inson huquqlari bo'yicha milliy institutlarning o'rni mavzusiga bag'ishlandi saudiya arabistonda o'tkazilgan ushbu tadbirda o'zbekiston delegatsiyasi ham ishtirok etdi 30 may kuni o'zbekistonning qohira shahridagi elchixonasi vakillari misrning helvan universitetida bilim olayotgan toshkent davlat sharshunoslik universiteti talabalari bilan uchrashuv o'tkazdi o'zbekistonning rossiyadagi elchisi botirjon asadov boshchiligidagi delegatsiya va astraxan viloyati rahbariyati o'rtasidagi savdo iqtisodiy sarmoyaviy va madaniy gumanitar sohalarda mintaqalararo muloqotni yanada rivojlantirish masalalari yuzasidan muzokaralar olib borildi 31 may kuni qozog'istonda yevropa ittifoqi va markaziy osiyo davlatlarining afg'oniston bo'yicha maxsus vakillarining ikkinchi uchrashuvi bo'lib o'tdi unda o'zbekiston prezidentining afg'oniston bo'yicha maxsus vakili ismatilla ergashev ishtirok etdi o'zbekiston delegatsiyasi fransiyada jahon merosi obyektlarini saqlash bo'yicha ilg'or tajriba bilan tanishdi tashrif doirasida tashkil etilgan uchrashuvlarda madaniy meros obyektlarini asrab avaylash va targ'ib etish amaliyoti o'rganildi hamda mazkur sohada milliy kadrlar tayyorlash va qayta tayyorlashda texnik ko'mak olish imkoniyatlari muhokama qilindi o'zbekiston notarial palatasi delegatsiyasi myunxen shahrida o'tkazilgan xalqaro notariuslar ittifoqi bosh kengashining navbatdagi yig'ilishida ishtirok etdi tadbir ishtirokchilariga o'zbekistonning milliy notarial tizimi haqida ma'lumot berildi mamlakatimiz hayotining turli sohalardagi yangiliklar xorijiy ommaviy axborot vositalarining doimiy e'tiborida ular tomonidan so'nggi haftada e'lon qilingan maqolalar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz turkiyaning milliyet gazetasi sahifasida prezident shavkat mirziyoyevning yangi o'zbekiston 3 renessans islohotlari dasturi va tashabbuslariga bag'ishlangan maqola bosilib chiqdi fransiyaning musulmans and france online nashrida o'zbekistonda xalqaro ziyorat turizmi haftaligi sarlavhali maqola o'quvchilar e'tiboriga havola qilindi ayif kazaxistan onlayn nashrida o'zbekiston sayyohlik brendi elchisi lazzat Xanovaning mamlakatimizning turizm sohasidagi yutuqlari haqidagi maqolasi e'lon qilindi endi kelasi haftada kutilayotgan muhim tadbirlar anonsi bilan tanishtirib o'tamiz o'zbekistonning shanxay hamkorlik tashkilotiga raisligi doirasida 7-8 iyun kunlari ushbu tashkilotga a'zo davlatlar sog'liqni saqlash vazirlari yig'ilishi hamda an'anaviy tibbiyot forumi o'tkaziladi 7-12 iyun kunlari qarorgohi moskva shahrida bo'lgan Vietnamning o'zbekistondagi elchisi Dang dangminxoy mamlakatimizga tashrif buyuradi elchi tashrif doirasida o'zbekiston vazirlik va idoralari bilan qator uchrashuvlar o'tkazadi 7-9 iyun kunlari o'zbekiston tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi vladimir norov boshchiligidagi delegatsiya nursulton shahrida markaziy osiyo xitoy tashqi ishlar vazirlarining 3 uchrashuvida qatnashadi 8-9 iyun kunlari birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibining birinchi o'rinbosari amina muhammad o'zbekistonga tashrif buyuradi bu bizning so'nggi xabarimiz edi kelgusi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling